Eshikda qushlar ham sayrayapti ekan, yorug' tushdimi? Vatta. Yorug' ham tushibdi. O'rnimdan turaman. Aytgancha kecha oshxona quraman demoqchi edim. Obunachim qani endi? Ketgan bo'lsa kerak. Kamera olib qolibdi-ku. Yo bolalar, hammaga salom bo'lsa, salom Kompot. Bugun yanada oshxona quramiz. Oshxona qurish uchun bizga blok, mebellar kerak. Hop, mani qarindoshim bor, oshxona mebellarini, bloklarni sotar ekan. Ya'ni oshxona quramizda ko'chaga. Hozir men mebel olib kelaychi, ko'chaga oshxona qursam bo'lar ekan. Hop. To'xta. Ha, kim bu? Men Kompotman. Kiraver. Xo'p, men shuningdek men oshxona qurmoqchiman o'zimga. Uyimga sig'maydi. Shuning uchun ko'chada qursam maylimi? Pul berib turing deb so'ragani kelgandim. Ha, xo'p, yaxshi qilibsan. Maslahat so'ragani kelibsan-da. Ha. Ну как-то mayli, pul berib turaman. Hop. Uyingni oldiga qurasanmi oshxonani? Ha, uyimni oldiga quraman. Hop, shu desangiz, hop, shu 4 stakcha pul kerak-da. Haligi bloklarni ham olish uchun. Ha, mayli, berib turaveraman. Qanchada qaytarasan? Men Ay, yo'q, hazillashib qo'yaver. Yes! Men uchun qadrli bo'lib ketgansan-ku. O, rahmat, mer. Shu 4 stakcha pul olib turaveraymi? Ha, olib turaver. Oh yes. O, rahmat, mer. Yaxshi bolalar, 4 stak pul oldik. Bo'ldi, bunga endi oshxona quramiz. Uyimni oldiga oshxona quramiz. Oppa. Men oshxona qurgani narsalar olib kelaman va undan keyin kamerani yoqaman. A few moments later. Yotorib charchab ketdim. Aytgancha video ketyapti-ku, bolalarga uni ko'rsatib olay. Oshxonamni. Короче, bolalar, oshxona bitdi. Hop, ustalar qurdi. Hozir uni yashirib turaman. Like bosib obuna bo'linglar, sразу anaqa qilaman. 3 ga tushunayman, like 10 ga tushunayman, like bosib obuna bosib qo'yinglar. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Menimcha like bosib obuna bo'linglar. Qani go. Bolalar, mana oshxona. Bolalar, merdan so'radim. Xo'p dedi, mana shu oshxona bolalar. Mana atrofini ko'ringlar, mana ichini ko'ringlar endi. Hozir ichini ko'rsat. Mana buni ko'ryapsizlarmi bolalar? Panjarani mana ichini ko'ringlar bolalar mana. Takoy bolalar. Endi qani ko'z 3 ga tusanaymi? Kompot deb kommentga yozinglar. 1 2 3 bo'ldi, go. Ichini ko'ryapsizlarmi buni bolalar? Mana ichi. Bu narsalar bor, bu narsalar bor. Vallahi men ham ko'rdi, qoyil qoldi, lekin mana bu narsalar ham bor. Mana sweet. Mana o'chirib qo'ydim, endi yoqaman. Vallahi mana bular bor. Mana bu ham bor. Vallahi mana ichini obraz qilib berdim. Hop, yoqqan bo'lsa like va obuna bosib qo'yinglar. Videomiz ham menimcha zo'r chiqdi deb o'ylayman. Hop, bolalar, bunaqa oshxonani hech kimda ko'rmagan bo'lsanglar kerak. Короче, videoni shu joygacha ko'rgan bo'lsanglar, sizlar bilan mana shu Kompot bo'ldim. Videomiz tugadi.